Assalomu alaykum. Mana murabbiylar kerak bo'lsa olib ketaverasizlar. Mana akamlar olib ketishyapti. Amaki qayerga olib ketyapsizlar? Bizmi? Ha. No'qatni 12 bel aylangan. Shu yoqqa olib ketish. 1 tonnalik murabbiy olishdi, 1.80 ga 1.30. Ochig'ini aytinglar, qanchaga oldilaring? Ochiq, halolini aytavering. 117 ga berdik amakimlarga. Sog' bo'linglar, nasib qilsin. Xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar. Xo'p. Akalar kelaverasizlar, 1 tonnalik murabbiylarimiz serob 1.80 ga 1.30. Garantiyalari bor, zapchastlari. Любой murabbiy zapchasi bor. Skuter deganlarga skuter, murabbiy deganlarga murabbiylarimiz. Mana shularni 70 ming beryapmiz. Elektr velosiped, elektr skuterlar hammasi bor. Kabinkali 1 tonnalilarimiz ham bor, rollik. Adresimiz O'shda, Alipor bilan Okean restorani o'rtasida joylashgan. Benzinli desalar, benzinlilarimiz ham kelgan. Mana benzinli murabbiylarimiz. Mana 3 tonnali 220 ga 1.40, 250 kub samosval. 300 kubligi 1.40 ga 260. 300 kub. 4 tonna ko'taradi, 4 tonna. Sportni ham ko'ringlar. 260. Bu 280 ming. Bu yoq xuddi shunday. Bular 3 tonnali 250 kub 1.40 ga 220 samosval 260 ming. Shuni 5 samosvali. Bular hammasi do'qkalson. Bunisi samosval emas, 5 samosval. 220 ga 1.40, 250 kub 3 tonna ko'taradi. 225 ming. Mana Moltosh konimiz 1.35 ga 220, 200 kub 2 tonna ko'taradi. 208 ming.